rahmonning o'zi ato qilgan ba'zi imtiyozlar bor bu haqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar bu oyda jannat eshiklari ochiladi do'zax eshiklari esa yopiladi shaytonlar kishanband qilinadi bu oyda shunday kecha borki u kecha ming oydan afzaldir kim o'sha kechaning yaxshiliklaridan mahrum bo'lsa ko'p narsani qo'ldan boy beribdi imom ahmad rivoyati demak bu oyning fazilatlaridan biri bu oy ay, nima oy ekan baraka oyi ekan bu oyda nima ochilar ekan jannat eshiklari ochiladi do'zax eshiklari yopiladi shaytonlar kishanband qilinadi bu oyda sakson uch yillik savobni bir kechada qo'lga kiritish imkoniyati bor eng muhim gap yuqoridagi hadisni o'qib ba'zi kishilarda savol tug'iladi menga murojaat ham qilishdi qor aka hadisda shaytonlar kishanband qilinadi deyilgan lekin ro'za oyida ro'za tutmay gunoh qilib yurganlar ham borku savol haqli javob shaytonlar kishanband qilinishi aniq payg'ambarimiz shaytonlar va vasufidatu shayati deap to'g'rimi shaytonlar zanjirband qilinadi lekin ba'zi nafslar yil mobaynida shaytonning vasvasasi makr hiylalarga uchrab kelgan ya'ni e, bir odam musulmonlarni musulmonu musulmonlar qilayotgan ibodatni nazarda pisan qilmagan dinni masxara qilib kelyapti namozga beparvo bo'lib kelyapti deylik mana shunday bir ayanchlik bir holatlarda yurgan odamlar bor bemaza ishlar bilan u odam ramazonga kelishligi bilan u shaytondan deb o'ylayapti yo'q shaytonni dahli yo'q shuning uchun shaytonni jahli chiqar voy y manga to'nganman o'zing rosa ishchi rosa rasvo qilib dabdalasini chiqarib yana shayton badbaxt deysan ramazonda mani aloqam yo'q zanjirband qilinganman qarang shuning uchun hali misol ham borku hamma joyda tutun chiqsa bilinar ekan ramazonda qatta tutun chiqsa uyat bo'lar ekan lekin bittasi endi bekitib odamlar tutun chiqsa ovqat qilsam bilib qoladi debdiyu oxiri bir bilmayman endi gugurtdami zajgalkadami tuxumni pishirib qoshiqda haligini yeb a yo'ldan yurdig desa shayton eshikni taqillatibdi keyin ochsa kimsan desa e badbaxt mani tinch qo'y ramazonda man shayton bo'lib shu qoshiqda tuxum pishirganimni ko'rmagandim san shunaqa ishlarni qilib yana manga bossan degan ekanda shuning uchun azizlar shaytonni tinch qo'yaylik ramazonda shaytonni aloqasi yo'q shayton kishanband qilingan lekin ana bu o'n bir oyda zaharlab qo'ygan moddalarga aldanib qolgan nafsimizga o'rganib qolib shunga o'rganganlar o'zini olmayotgan bo'lishi mumkin lekin hech qanday bunga shaytonni aloqasi yo'q rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan o'rnak olaylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam ramazon oyida boshqa oylarga nisbatan ibodat borasida yanada serg'ayrat bo'lar edilar إمام <مسؤال> مسلم رواه يطلقنا حديث أبو حقت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشتق في رمضان ما لا في غيره وفي الأشر الآبآخر منه ما لا في غيره رواه مسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم باشقا أي لادقل مجان سير غيراتليك وترش بقلكن رمضان أي لادقلاردلاب آخر يقول وأن كل ramazonning oldingi kunlarida qilmagan serg'ayratlikni qilar edilar azizlar bu oy muhtoj va bechoralarning holidan xabar olinib ularga sahiylik ko'rsatiladigan oy nabiy sollallohu alayhi vasallam ramazonda saxovatlari nimadan ham uzib ketar edi shamoldan ham u'zib ketar edi eh? demak biz ham ana shunday bo'lishga harakat qilishligimiz lozim ramazon oyi o'zgarish oyi azizlar gunohkor inson yil davomida o'ziga o'zi uz, o'zgarishim kerak deb va'da berib qilolmay kelayotgan bo'lsa mana shu muborak ushbu muborak oyda o'zini yaxshilik tomonga o'zgartirsin aksar avliyolar ollohning fazli bilan aynan ramazon oyida tavba nasuhonni qilib allohga valiy bo'lgan ekanlar ramazon imtiyozli kecha imtiyozli kun imkoniyat oyi biz demak aynan namozga ibodatga butkul dinimizni qadriyatlariga amal qilishligimizga eng ulgurji imkoniyat eng ulgurji minhoj oyi davo oyi ramazon oyi ekan turli gunohlardan tarhiz qilamiz o'zi bog'lanib qolamiz ma'siyat bo'tqog'iga botganlar yolg'iz qolganda ollohdan hayo qilmay isyon qilganlar aynan mana olloh o'z fazli bilan sizni ramazonga yetkazdi endi tavba qilib o'zingizni o'zgartiring kelasi ramazonga hayotmizmi tirikmizmi raxlat qilib qolamizmi buni hech kim bilmaydi qancha qancha o'tgan ramazonda saflarimizda o'tirganlarni dunyodan oxiratga rixlat qilishdi to'g'rimi qanchalarni oramizdan kuzatdik bu ramazonda turganlarimizni kelgusi ramazonga olloh yana ko'paytirsin oralarimizni olloh kamaytirmasin bu oralarimiz bo'shamasin lekin bilmaymiz buning egasi olloh taolodir qachon qazoyi qadar kelsa bunga biz rozimiz la ilaha illalloh hammamizga oshno bo'lsin eng katta xatar ushbu oydagi eng katta xatar bu ushbu oyni ham boshqa oylardek oddiy va odatiy oylar qatorida o'tkazish beparvo loqayd bo'lib inson ramazonda ko'zini nomahramdan tiymasa saharlikdan nima foyda iftordan nima foyda chaqimchilikdan tilini to'xtatmasa g'iybatdan yana to'xtamasa ro'za tutsam bo'ldi dedi boshqa gunohlardan parhez qilmasi bu inson uchun eng katta xatardir chunki insonda ibodat o'z ruhiyatini yo'qotsa bu gunoh o'zining xatarini yo'qotgan bilan barobar bir odam gunoh qilyapti tashvishga tushmayapti gunoh qilyapti masalan deylik namoz o'qimayapti oddiy xotirjam bo'lib yuribdi bu odam bu xatar ramazonga kelsayu uni ramazonni ruhiyati bo'lmasa uyg'onish bo'lmasa shijoatlanish bo'lmasa boshqa oylarga nisbatan tavba istig'for qur'on o'qish yaxshiliklar qilish kuchaymasa yana husumat yanagina gudrat yana, yana aytdi dedi yana bir bir yana g'illig'ash yana ig'vo yana o'sha ko'zini nomahramlardan tiymasa u u odamni bu ramazonda ruhiyat yo'qmi demak u odam go'yoki gunoh qilib turib qo'rqmagan odam qanday xavfli bo'lsa ummatni eng xavfli odami qo'rqinchli odam shu odam gunoh qilib qo'rqmagan odam tushkunlikka tushmagan odam allohga yig'lamagan odam pushaymon qilmagan odam qanday xavfli bo'lsa ro'zaga kelib uni ruhiyatini o'zida his qilmagan o'zgarish qilmagan odam eng xavfli odamdir chunki gunoh qilib qalbida zarracha qo'rqinch va pushaymonlik hissini sezmagan odamning holati qanchalik ayanchli bo'lsa savob amal qilib iymon va ibodat lazzatini his qilmagan odamning holati ham shunchalik ayanchlidir eng muhim gap azizlar ro'za tutganda nafaqat o'zimiz balki a'zolarimiz ham ro'za tutadi jobir anhu bu haqida shunday deganlar jabir bi abdulla abdullah agar ro'za tutsang sen bilan birga qulog'ing ko'zing tiling ham ro'za tutsin dedilar shuning uchun olimlar ro'zani ikkiga bo'lishgan ekan ro'za ikki xil bo'ladi deyishadi biri farzni soqit qiluvchi ro'za ikkinchisi fazilatni hosil qiluvchi ro'za ekan ko'pchiligimizniki xato bo'lib qolmasinki olloh asrasin farzni soqit qiladigan ro'za bo'lib qolayotgan ekan farzni soqit qiluvchi ro'za deganda de ro'za tutib tili ko'zi qulog'i qo'l oyoqlari boshqa a'zolari ro'za tutmagan odam nazarda tutiladi ya'ni bu odam farz hukmni ado qiladi xolos lekin o'sha oldingi kasallik oldingi odatidan hech qanday o'zgarish yo'q bab barobar bir tomchi suvdek o'shanday yana davom etyapti bu odam ro'zani farzini ado qiladi xolos hukmi ado bo'ladi ikkinchi fazilatni hosil qiluvchi ro'zani aytadilar ro'zador o'zi bilan birga a'zolari ham ro'za tutadi u hech kimga ozor bermaydi birovni g'iybat qilmaydi o'zi ham g'iybat va behuda gaplarni eshitmaydi mana bu fazilatiga ham savobga ham erishish ramazonda qilinadigan savobli amallar siz azizlarga oson bo'lishi uchun ushbu oyda qilinadigan ba'zi xayrli amallar haqida to'xtalib o'taman birinchisi ro'za tutish ro'za tutganda ham niyat qilaylik ollohni farzini bajaradi ozgina ixchamlashib olarkanman ham olar olarkan taqqorinlar ham ozgina kirib qolar qolarkan mas mayli farzini bajaraman ollohni hukmini ado qilaman deng uni ichida unday xayrlik salomatligimiz uchun foydali bo'lsin mashaolloh tabaralloh lekin asosiy maqsad o'zini sog'lig'ini tiklab olish bo'lmasin namozlarni jamoat bilan ado qilish tarovihlarda qoim bo'lish iftorlik qilib berish tilni zikr va salovatlar bilan namlab turish xayri ehsonni ko'proq qilish siylay rahmni kuchaytirish arazlashgan bo'lsa yarashish arazlashganlarni yarashtirish ishda i̇şte urushganlar bo'lsa tomoshabin bo'lib turavermasdan o'sha o'rtoqlarni do'stlarni yarashtirib qo'yishga ramazonda harakat qilish quda andalarni yarashtirib qo'yish hamsoyalarni yarashtirib qo'yish o'zi urushmagandir urushganlar talashganlar bo'lsa shu ishlarga harakat qilish do'stlar boshiga kulfat tushganga yordam berish qarzdorlarga ko'maklashish tilovat qur'on qilib kamida bir bor ko'pining nihoyasi yo'q xatni quron qilish bu oyda tili qulog'i ko'zini nomahramga qarashdan tiyish ramazonning har bir kunini g'animat bilib tur xil turli xil savobli amallarni har kuniga har xil savobli amallarni kanallarini ko'paytiring uning turlarini ko'paytirishga harakat qilish tahajjudlarda qoim bo'lish mana hozir bitta narsani unutmaylik tarovehda qiyomil layilda a oxirigacha duolarda qatnashsak tahajjudda qiyomit layilda turgani ajriga ega bo'lar bo'larekanmiz payg'ambarimizdan hadis bor ummatimni sharaflilari qur'onni yodlaganlar va ashobillaylar kechasiga do'st bo'lganlar ya'ni asobi ashrofi ummativa ashobil lay dedilar mana ummatimning sharafiylari qur'onni yodlagan hofizi qur'onlar va kechasi qiyomilaa do'st bo'lganlar ya'ni biz tarovehni hatmi quron qilyapmiz oxirigacha duo qilib nuqtasiga tugatib tursak biz tahajjudni ham birga ado qilganlikni inshaalloh ajriga savobiga ega bo'lgan bo'larekanmiz bu kunlarda ota onaga yaxshilik qilish xizmatini kuchaytiraylik har kuni birovga yordam berishni o'zimizga uzun odat qilib olish gapirsa yaxshi so'zlarni gapirish yoki jim turish xulosa qilib aytganda ushbu muborak oyni qadriga yetaylik har bir lahzasi har bir soniyasidan unumli foydalanaylik alloh barchalarimizga shu muborak oyni barakotli qilsin faqat faqat va yana faqat olloh o'zi rozi bo'ladigan amallarni qilishga ya'ni la ilaha illallohni ko'proq aytish astag'firulloh va atui illahini ko'proq aytish va ikkita narsa hammamiz muhtoj bo'lgan jannatni ko'proq so'rash va do'zaxdan panoh so'rash va ramazonni haqiqiy xoslarni xosini qalbi ham ro'za tutadigan baxtli bandalardan bo'lib chiqmoqligimizni butun dunyo musulmonlariga xossatan bu jamoatdagi hammalarimizga muvaffaq aylasin